So'nmas quyosh. Muallif va ovoz beruvchi Anna. 7-qism. Hurmatli hikoyamiz tinglovchilari, hikoyamizni boshlashdan avval sizlardan kichik bir iltimosimiz bor. Avvalo, qimmatli vaqtingizni biz taqdim etayotgan hikoyalarni tinglashga ajratib, uni mazmunli o'tkazayotganingiz uchun sizlarga samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Sizning ushbu qimmatli e'tiboringiz biz uchun juda qadrli. Agar hali kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Chunki obuna bo'lish orqali siz yangi hikoyalarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Eng muhimi esa bizning ijodimiz, mehnatimiz va sifatga bo'lgan intilishimiz davom etishiga katta kuch bag'ishlaysiz. Biz har bir hikoyaga, har bir detalga alohida e'tibor bilan yondashishga, sizga yanada ta'sirli, sifatli va esda qolarli ijodiy hikoyalarni taqdim etishga harakat qilamiz. Shunday ekan, kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etishingizni chin dildan istab qolamiz. Rahmat. Endi esa hikoyamizni boshlaymiz. Ahror va Zokir bizni uyda yolg'iz qoldirib, o'zlari bozorlik qilish uchun shaharga chiqib ketishganida, Zaynab ikkimiz oshxona stolida bir-birimizga teskari qarab o'tirdik. Bolaligimizdan yuqqan kasallik, ayb kimda bo'lishidan qat'iy nazar kechirim so'ramaslik. Qaysi birimizdir og'zimizni ochadigan bo'lsak, chipqon chiqadigandek tuyulardi. Balki erlarimizni oldida o'zimizni ko'rsatishni bas qilarmiz, opajon? Unda ko'zimga kamroq ko'rin, singiljon. Siz ham eringizdan rashk qilishni bas qiling. O'zimni suqsurdek Zokirim bo'lsa, bu so'loqmoningiz bilan nima ishim bor sizningcha? Zaynabning haqoratnomuz gaplaridan ko'zim moshdek ochilib ketdi. Shartta o'rnimdan turib qarshisiga egildim-da qo'limni begizlab vishilladim. Yana shunday desang, singlim deb ayab o'tirmayman. Naq tilingni uzib qo'lingga tutqazaman, aytib qo'yay. Ahrorning oldida o'ralashganingni ko'rmay, u meniki. Zaynab ensa qotirib opasining barmog'ini yelkasidan turtib yubordi. Unga boshdan oyoq mensimay qarab javob qaytardi. Eringiz o'zingizga siylov. Bir didi ham yo'q o'zi. Zokirimdek ehtirosli bo'lsa ham mayli edi-ku-ya. O'zi qachondir sizga tungi kiyim tanlashib yuborganmi? Yo'q, savolni o'zgartiramiz. Yonida kiyib chiqqanmisiz? Sizlarda na ehtiros, na bir sevgi bor. Shunaqami? Kel unda bugun sinab ko'ramiz. Ayni muddao bo'ldi. Erlarimiz bozorda. Qo'ng'iroq qilib aytaylik. Tungi kiyim sotib olib kelishadi. Shunda kimning erida did borligini bilib olamiz. Seni lapashang eringdanmi yoki menikidami? Kelishdik. Ikkimiz ham jahl bilan birgalikda gapirdik-da, yuzimizni o'girib telefonlarimizni qidirishga tushdik. Shu Zaynabning burnini yerga ishqamasam, Qafsa ismimni boshqa qo'yaman deb Ahrorning raqamiga qo'ng'iroq qilishni boshladim. Boshimni burib qarasam, u ham asabiy labini tishlab eriga qo'ng'iroq qilyapti ekan. Allo, Ahror, qayerdasiz? Uyda oyog'imni cho'zib yotibman. Bozordaman, Hafsa, qayerda ham bo'lishi mumkin. Uf, nega darrov qizichasiz? Ayollar kiyim do'koniga ham kirib chiqing demoqchi edim. Ayollar nima? U yerda nima ishim bor meni, Hafsa, yoki nimadir kerakmi? Ha, tungi kiyim ayollarniki, oddiy uyqu kiyimi emas. Chiroylirog'idan oling, xo'pmi? O'zi ko'rganmisiz? Qara, ya sen ikkinchi xotinimsan-ku, kundoshingga olganman turli xilidan. Tavba, tavba, Allohim sabr ber menga. Shunchalik kerak ekan, o'zing kelsang bo'lardi-ku. Men qanday kiraman, aqling bormi? Uyga keling, kundoshni ko'rasiz. Gapni ko'paytirmay olib keling. Faqat rangi oq bo'lsin, menga yoqadi. Qo'lingizga tushganini olib kelmang. Ahror gapirishga ulgurmasdan Hafsa tezda qo'ng'iroqni tugatib, narigi xonada tinmay bidillab turgan Zaynabga qaradi. Jonim, ayollar kiyim do'konidan tungi kiyim kerak menga. Turkiyadagi bir haftalik asal oyimizda sizni xursand qilmoqchiman. Men uchun olib kela olasizmi? Ishimni qizitib yubording-ku. Bundan oldin ham olganman, unutdingmi? Shuni ertaroq aytganingda zing'illab yoningga borardim. Bo'ldi-da. Tanlovli olaymi? Ya'ni ko'p demoqchiman. Menga farqi yo'q. Eng chiroylilardan oling. Allo, Hafsa? Hafsa? Gapimni tugatib ulgurmasimdan yuzimga go'shakni qo'ydi. Endi bir kami tungi kiyim olib yurganim qolgandi. Boshimda shu kunlar ham bor ekan.
Masalliqlarni mashinaga yuklashimni bilaman. Qarasam, Zokir ayollar do'koniga kirib ketdi. Shunda unga ham tungi kiyim olish aytilganmi? Bu hafsa bir kun meni go'rga tiqadi, sharmanda qilib. Zokirning ortidan ergashib ichkariga kirdim. Ko'z yugurtirib chiqmasimdan oldin turk ishchi qiz yonimga kelib olsa bo'ladimi? Qizning ovozi yorqin bo'lgani uchun Zokir meni payqab qoldi. Palakat, deb ichimda xo'rsindim-da, ishchi qiz yo'l ko'rsatgan tomonga yurdim. Nima, sizga ham tungi kiyim olib kelish aytildimi deyman-da? Ishing bo'lmasin. O'zingni bil undan ko'ra. Men-ku tajribaga egaman. Siz bilmaydiganga o'xshaysiz. Istasangiz tanlashga yordamlashib yuboraman. Uning kesatiqli gapidan yalt etib yuziga qaradim. Asabimga tegish uchun Zaynab bilan o'tkazgan tunlariga ishora qilyaptimi shunda? Bu sho'rtumshuq. Ahrorning kelishini kutib ko'zlarim to'rt bo'lib ketdi. Zaynab ham mendan qolishmay xonasida poylab o'tiribdi. Bu ham yetmagandek qornimiz ochqagan. Qayta telefondagi soatga qaraganimdan nihoyat Zokir va Ahror uyga kelishdi. Ular olib kelgan masalliqdan taom tayyorlab hammaning qornini to'g'azdim. Zaynabning qo'lidan bir ish kelmasligiga yana bir bor guvoh bo'ldim. Tayyor idishni ovqati bilan yer bilan bitta qilsa bo'ladimi? Ovqatlangach ikkimiz ham erlarimizni o'z xonamizga olib kirdik. Eshikni ortidan yopgach, shoshilinch Ahrorga qaradim. Aytganimni olib keldingizmi? Ahrorning qo'lidan kichik qutini yulqlab oldim-da, yotoqga yoyib tashladim. Ko'zlarim kosasidan chiqib, qo'lim bilan og'zimni yopib oldim. Chunki men bunday deb tasavvur qilmagandim. Ahror, bu nima? Nimasini kiyaman buni? Bilakka taqadigan marjonga o'xshaydi-ku, sal yopiqrog'ini olsangiz bo'lmasmidi? Odamda sal uyat bo'lishi kerak-da. Ahror hech nimaga tushunmay Hafsaning ming'illashlariga quloq soldi. Yotoq yoniga yaqinlashsa, u ayollar kiyim do'konida tanlagan narsalardan keskin farq qilardi. Hech nimaga tushunmay qarab turarkan, birdan miyasiga urib qoldi. Jinursin, qutilar almashib qolibdi. Zaynab qutini ochishi bilan yuzidagi jilmayish bir zumda o'chib ketdi. Yosh qizlar emas, balki katta ayollar kiyadigan bu tungi ko'ylakni Zokirning yuziga uloqtirdi. Ustimdan kulyapsizmi, Zokir? Buni borib oyingizga kiydiring. O'qdingizmi? Zokir qo'lidagi keng kiyimga qarab bir zum anqayib turdi. Nima bo'layotganiga tushunmay, bir kiyimga, bir Zaynabga qarab qoldi. Axir bu men tanlagan narsa emas-ku, qanaqasiga? Ataylab qildingiz-a shu bugun? Boshqa payt bezrayib uyatsiz narsalarni ko'tarib kelasiz. Asaloyini ham asalini chiqardingiz. Zaynab ikkimiz ham gapdan yediramiz deb o'zimiz sezmagan holda yeb qo'ydik. Endi xonamizdan chiqmay qanday bir-birimizni ko'zimizga qaraymiz deb o'tiribmiz. Tong otishi bilan singlim ko'rmasin deb sekin xonamdan chiqib hojatxonaga chiqmoqchi edim. Ketingiz kuydimi deyman? Ola mushukdek yashirinib chiqyapsiz, opa. O'zing nega kechadan beri xonangdan chiqmading? Yoki maqtagan kiyimlaring eringga yoqmadimi deyman? Zaynab kerilib ko'rsatay desa, ammalarning kiyimi ichkarida chalqanchasiga o'ralib yotibdi. Oxiri tilini tishlab qovog'ini uydi. Kelganimizdan beri yoqilmagan bu televizor bugun uyda ovozi yangradi. Hali ham bir-birimizdan arazlab o'tirardik. Men zerikkanimdan toza idishlarni qayta yuvsam, Zaynab telekanallarni tomosha qilardi. Shu payt bir kanaldagi ayolning gaplari ikkimizning ham e'tiborimizni tortib qoldi. Nega erim mendan sovib qoldi deb oxirgi paytlar ichetimni yeyishni boshlagandim. Balki boshqa o'ynash topib olgandir o'ziga degan bir paytimda ko'nglini olmaganim uchun mendan uzoqlashib yurgan ekan. U qildim, bu qildim, oxiri bir o'zimga oro berib, arabcha raqsga o'ynab bergandim hamki, muz bo'lagidek erib ketsa bo'ladimi? Men Zaynabga, u esa menga yalt etib qaradi. Biz qurmagurlar hali erlarimizning boshiga nima kunlarni solmas ekanmiz, Xudo biladi. Uyda zerikdik chiqib aylanamiz deb bahona qildik-da, shartda arabcha raqs tushish uchun maxsus sotiladigan kiyim do'koniga bostirib kirdik. Turkchani bilmaganim uchun istamay Zaynabdan yordam so'radim. Opa, bu nima? To'r va xaltami? Nega katta yoshli ayollar kiyadigan kiyimni tanlab oldingiz?
Bu ketishda eringiz tugul ko'chadagi mast ham sizdan yuz o'giradi. Zaynab shaxsan o'zi tanlab bergan bu shaqir-shuqurli kiyimni kiyib o'zimni noqulay his qilishni boshladim. Bunda qanday o'ynaydi o'zi? Yotog'ning ustiga chiqing deydimi-ye? Uf, Ahror ham toza ustimdan kulsa kerak. Naqd masqarabozning o'ziga aylandim qoldim. Fikrimdan qaytib kiyimlarimni almashtirish uchun shkafga yaqinlashganimda ichkariga Ahror kirib kelsa bo'ladimi? Mana sharmandalik. U ham anqayib menga qarab turibdi. Hafsa, bu nima ahvol? Qip yalang'och bo'lib oldingmi? Nimasi yalang'ochlik? Egnimda kiyimim bor, ko'rmayapsizmi? Kiysam o'z erimning yonida kiyapman-da yoki nima? Uyalyapsizmi mendan? Semiribmanmi? Bu uyda sen va mendan boshqa odamlar ham yashaydi. Unutdingmi yoki? U ham erini ko'nglini olish dardida yurgandir-da. Baland ovozda aytdim shekilli, Ahror menga savol nazari bilan qarab turganini payqadim. Nima bo'lsa bo'ldi. Yoki hozir yoki hech qachon deganda uni yotoqqa o'tirishga majbur qildim. Zaynab topib bergan arabcha raqsni telefonimga qo'yib, o'zim bilgancha o'ynashni boshladim. Mana bu mataxni ushlab turing, qurgur raqs ham qiyin ekan. Boshimni burib telefonga qarayman degancha bo'ynim og'rib qolyapti. Nima qilyapsan o'zi Hafsa? Qo'y bunaqa ishlaringni. Ahrorning gaplariga e'tibor bermay qo'lidagi telefonga qarab o'ynashda davom etdim. Qizning harakatlariga tushunmay yaqinroq egildim. Shu onda o'zimni keksayib qolgan ayoldek his qilsam bo'ladimi? Bir oyog'imni ko'tarib yotoqqa qo'yishimni bilaman, yerga ag'anab yiqilsam-da, belimni ushlab qoldim. Mana, senga aytgandim-a? Bilmasang nega qilasan shunaqa ishlarni? Opamning xonasidan bombardimondek yiqilish ovozini eshitishim bilan og'ir xo'rsinib peshonamga urdim. Egnimdagi kiyimni ham qarshimga irshayib turgan Zokir ham ko'zimga balodek ko'rinib ketdi. Boshimdagi shaqir-shuqurni yechib, asabiy yotoqqa tashlab yubordim. Ha, nima bo'ldi? Menga yoqayotgandi-ku, endi boshlaymizmi deb turganimda nega beliga tepasan? Yo'qmay tushsin. Bundan oldin ham o'ynab berganman. To'ymadingizmi yoki? Kayfiyatim buzildi. Boshidan qolsin. Gapimni tugatib ulgurmasimdan sevimli qaynonajonim erimdan xabar olish uchun doimiy tongda qo'ng'iroq qilishni boshladim. To'ydan oldin ham shunaqa edi. Hozir bundan battar. Yosh kelin-kuyov bir tinch qo'ya yashasin bular ham degan gap yo'q. Mana bugun ham bizni bir ziyorat qilgilari kelib qolibdi. Voy jonim bolam, yaxshimisan? Turkiya havosi senga yomon ta'sir qilmadimi ish qilib? Bay ozib ketgansan. Yaxshiman, shukr onaginam. Keliningiz bilan asal oyini o'tkazib yuribmiz-da. Palakat Zokirning yana bir xurmacha qilig'i. Hali egnimdagi kiyimlarni almashtirishga ulgurmasimdan bu telefon ekranini menga qaratib qo'ysa bo'ladimi? Darrov qo'lim bilan tanamni berkitib, Zokirga ola qarash qilib o'dag'ayladim. Oling telefonni Zokir, uyalmaysizmi? Voy, men o'lay, bu nima ahvol? O'g'limni baquvvat ovqatlantirishni o'rniga tovusdek havorang kiyib olibsizmi? Undan ko'ra oshxonaga kirib chuchvara-muchvara tugib pishirib bersangiz bo'lmaydimi? Zokirjonning rangida rang qolmabdi-ku. Har kuni telefon qilib qonini o'zing ichyapsan-ku, yashamagur, dedim ichimda. Lekin bu ona bolaga bir og'iz gapirib bo'larmidi? Darrov yoqamga yopishib ketishadi-ku. Erni ham ko'nglini olish kerak-ku. Ertaga kech oshxonada yog' hidiga sasib yuramanmi? Yo shu o'g'lim 3 kunligida tashlab ketsin deb duo qilasizmi oyijon? Hash-bash deguncha Turkiyadagi bir haftalik asal oyimiz ham tugadi. Ahrorning ko'nglini olish uchun qilmagan ishim qolmadi. Turli xil nayrang, usullar va arabcha raqsning pachavasi chiqqani qoldi. Bu orada yiqilib uni kuldirib ham oldim. Ahror qaytganimizdan so'ng bir oilaviy ovqatlanamizmi deb aytdi. Bu degani ota-onam ham kelishadi, lekin nega? Ahror, oilamizni yig'ishdan maqsadingiz nima? Ya'ni nimanidir noto'g'ri qildimmi demoqchi edim. Albatta yo'q, shunchaki o'tirib suhbatlashamiz. Ota-onangni sog'inmadingmi yoki? Sog'indim. Hafsa oilasini chaqirganimdan maqsad nimaligini so'raganida ochiqchasiga yolg'on gapirdim. Asal oyi, oilani bir davraga yig'ish bari bahona. Bari Zokirni chalg'itish uchun edi.
Zaynab bilan boshimga shuncha kulfatni solib, endi mazza qilib yashayman deb o'ylagan bo'lsa, qattiq adashadi. Nima ishlar bilan shug'ullanib yurgandan yaxshigina xabarim bor. 2 kun oldin Turkiyada. Muxtor, nimanidir aniqladingmi? Bu erkak shu xolangni mahallasidagi qishloqda yashar ekan. Bilasan, Zokir chet elga sigir terisini eksport qilib sotadi. 2 oycha oldin o'zining tomorqasiga yong'in chiqib, anchagina mol qo'yini yo'qotibdi. Alamidan nima qilishni bilmay, shu narigi mahalladagi erkak bilan kelishmoqchi bo'lgan. Ya'ni pulni teng yarmini siz olasiz deb. Xo'sh, tezroq gapir, hamma uyda. Ichkariga kirishim kerak. Erkakning qizi Westminster yo'nalishida Toshkentda o'qir ekan. Kontraktga o'qisa ham otasi o'qitaman deb shu mollarini ko'paytiribdi. Zokirga ilojim yo'q, bera olmayman deganiga qizi bilan tahdid qilib olib ketibdi. Politsiyaga murojaat qilishmagan ekanmi? Qizi shaharda o'qiydi-ku, qishloqda gap so'z bo'lmasin deb inday olmagan. Qo'rqganidan qizini ham o'qishidan chiqarib, uyda olib o'tirgan ekan. Yaqinda to'y deb eshitdim. Oqsoqol degani bo'ladi-ku mahallada. Chora ko'rishmabdimi? Nahotki shunchalik bo'lsa. Zokiringni mahalla oqsoqoli bilan yaxshigina bordi-keldisi bor. Shunga ham indamaydi. Anu erkakni ham oilasi oddiyroq ekan. Uyga kelishim bilan apil-tapil hamma yoqni tozalashni boshladim. Ahror ishga ketishidan oldin bugun oilaviy yig'ilishimizni aytganidan keyin shoshib qoldim. O'zi nega yig'ilyapmiz yoki Turkiyadagi xurmachaqiliqlarim uchun ota-onam oldida dakka eshitamanmi ham deb o'yladim. Nima qilgan bo'lsam, bari Ahror uchun edi-da. Oramizdagi munosabatni yaqinlashtirish uchun xolos. Farzandli bo'lish haqidagi fikrimdan hali ham qochib yuribdi, yaramas. Lekin oramizda nimadir paydo bo'ldi deb o'ylayman. Hafsa-yu. Birdan supurgini yerga tashlab darvoza tomon yurdim. Fikrlarimdan chalg'ib ochsam, qarshimda Zaynab va uning qaynonasi, ya'ni erimning sevimli xolajonisi bezrayib turardi. Bularning kelishini kutgandim-ku-ya, lekin bunchalik erta emasdi endi. Xush kelibsiz. Kiringlar, assalomu alaykum. Va alaykum assalom Hafsajon. Tuzukmisiz? Erta tongdan ishlarni boshlab yuboribsiz-ku. Ahrorjonim qani? Hozirgina ishga jo'natib yuborgandim. Allohga shukr, har kuni qatnayaptilar. Oldingidek emaslar. Ha, o'zgarish tuzuk. Bugun bizning qishloqdan odamlar keladi. Aslida sizlarni o'sha yerga olib borsam ham bo'lardi, lekin bizni ham yelkamiz shaharning havosini ko'rsin deyishdi. Men faqat oilaviy yig'ilamiz deb o'ylagandim. Iye, Ahror aytmadimi? Bizning qishloqda shunday odat bor. Bizga kelin bo'lgan yangi qizlar o'z hunarlarini, pishir-supurlarini qiladi. Bu bilan demoqchimanki, Zaynab ikkingiz bugun kechda turli taom tayyorlaysizlar. Bu gapdan Zaynabning ko'zlari moshdek ochilib ketdi. Hayratda qolishi aniq. Hattoki men ham bunday odat borligini bilmasdim. Muxtor ikkimiz Zokirlarning uyidan bir mahalla narida eski uyda turuvchi Mirza ismli erkakning uyi tomon yo'l oldik. Zokir qayerda ekan? Ish qilib bizni ko'rib qolmasin. Xavotir olma. U chet ellik hamkorlari bilan shaharda. Qishloqqa qaytmaydi. Uchrashuvdan keyin sizlarning uyiga borsa kerak. Men bosh irg'agancha uning ortidan ergashdim. Darvoza yoniga yaqinlashgach, eshik tutqichini 2 marta chertdik. Ichkaridan sochlari oqargan, yuziga ajin tushishga ulgurgan erkak chiqdi. Yigitlar, qandaydir yordam kerakmi? Mirza ismli odamning uyini qidirib kelgandik. Menman, tinchlikmi? Ahror va uning do'sti qarshiliklariga qaramay, amallab ko'ndirib Mirza ismli erkakning xonasiga kirishdi. O'zi boshidan ular kim ekanligini aytmasligi kerak edi. Mana endi erkak bechora qaltirab o'tiribdi. Qaranglar, menga muammo kerak emas. Zokirdek badbaxtning ustidan shikoyat qilib o'tirmayman. Erta-indin qizimning to'yi, tinchgina o'tkazib olmoqchiman. Avval qizingiz bilan gaplashib ko'raylik. O'zingizdan-ku bir og'iz gapni yo'riqlab ham olib bo'lmayapti. Zokir bir erkak bahslashib turganida sochlari uzun qiz talvasa bilan xonasidan chiqib keldi. Otasining qarshisida jiddiy qiyofada turgan 2 erkakni ko'rib shoshib qoldi. Ota, nima bo'lyapti? Sen ichkariga kir. Nega tashqariga chiqding o'zi? Qiz indamay otasining do'q urishidan bosh irg'ab uyga kirmoqchi bo'ldi. Lekin Ahrorning 2 og'iz gapi uni yurishdan to'xtatishga majbur qildi.
Zokir seni bezovta qilyaptimi? Qarshisida qo'llari qaltirab, sezdirmaslik uchun siqimlab turgan qizga qararkan, Ahror sekin gap boshladi. Menga bir boshidan gapirib bera olasanmi? Bu qachondan beri boshlandi o'zi? O'sha kuni o'qishimning oxirgi haftasi edi. 2 kunga uyda qolishga kelgandim. Qarasam, bo'ylari uzun, ozg'in yigit otam bilan bahslashib o'tirgan ekan. Ortiga burilganda Zokir ekanligini bildim. Demak, oldin ham tanir ekansan-da. O'rtangizda qandaydir munosabat o'tganmi yoki? Yo'q aka, o'zi u shilqim boshidan qizlarga hirsi och bo'lgan. Nafaqat o'zining qishlog'i, balki biznikiga ham. Shu qizlar orasida men ham bor edim. Eshitishimcha, o'sha paytlar tom orqasida yong'in chiqqan ekan. Biz yetarlicha mol qo'y boqardik. Kontraktga o'qiyotganim uchun otam ko'paytirardi. Zokir o'zinikidan ayrilganiga ham biz tomonga hujum qildi. Seni qayerda bezovta qilishni boshladi? Otam u bilan hamkorlik qilishdan bosh tortganidan keyin boshlandi. Aytganimdek 2-3 kun uyda qolib, yana o'qishim boshlandi. Darsdan chiqsam, mashinasida meni kuzatib turgan ekan. Balki sevgani bordir deb e'tibor bermadim. Lekin bu doimiyga aylanib qoldi. Bir kuni dugonam bilan ketayotganimda yo'lni o'rtasida bilagimdan siqimlab tahdid qildi. Nima dedi? Otangni ko'ndirasan yoki o'qishingda seni buzuqiga chiqarib sharmanda qilaman. Tanishlarimga aytaman, tanangda kuching qolmaguncha azoblashadi dedi. Mana shu aytgan gaplariga isboting bormi? Rasm, video yoki ovozli xabar? Menda-ku yo'q, lekin dugonam telefoniga ovozli xabarda yozib olgan ekan. Otamga mahalla oqsoqoliga borib aytaylik. Mana isbot desam, sharmanda bo'lamiz. Oqsoqol yonimizda olmaydi deb turib oldi. Erkakning qizidan voqea va ma'lumotlarning barini bilib olgan Ahror tashqariga chiqdi. Hali ham bezovta holatda turgan qarshisidagi Mirza amakiga qaradi. Menga qarang. Iltimos, tinchgina uyimizdan ketinglar. Boshimga shuncha kulfat tushgani yetadi. Baxtimga yaxshi joydan kuyov tushdi. Qizimning xarajatlari-yu to'yini o'zim qilaman dedi. Agar uni uzatmasam, Zokir nimadir qilib qo'yishi aniq. Sizningcha to'y kuni qizingizni kelib sharmanda qilmaydimi? Boshidan hirs bilan qarab yurgan ekan. Agar aytganimni qilsangiz, birato'la bu balodan qutulasiz. Nima qilishim kerak o'zi? Menda Zokir qizingizga qilgan tahdidlardagi ovozli xabar bor. Ishni sudgacha oshiramiz. Yo'q, butun qishloqda sharmandam chiqadi-ku, keyin qizimni qanday uzataman? Hech kim sizga kuyov tomonni sudga olib keling demayapti. Qizingizdan tashqari ham jabrlanuvchilar bor ekan. Men sizga imi-jimida yordam beraman. Faqat bir shartim bor. Advokatingiz kim deyilsa, sudda boshqa ismni aytasiz. Ya'ni mana bu odamni. Deyarli kech tushib qoldi. Mehmonlar ham yig'ilib ulgurdi. Kuni bo'yi ishlab toliqqan Hafsa oshxonada indamay bezrayib choy ichib o'tirgan singlisiga qaradi. Zaynab, namuncha 2 qatlardek buguni bilan o'tirib olding, boshqa darding yo'qmi seni? Chiqib mehmonlarga qara undan ko'ra. Hozir qaynonajoning chaqirib qoladi. O'zi hamma xotinlarni shu yig'di. Kerakmidi bizga? Onamiz bularga xizmat qilish uchun dunyoga keltirdimi bizni? Ko'p gapirma, ana chaqiryapti, yur. Butun kunni badbaxt Zokirning qilmishlarini aniqlash bilan o'tkazgan Ahror o'ychan holatda mashinani uyi tomon haydadi. Bugunning o'zida shunday jabr ko'rgan qishloq qizlari talaygina ekan. Yana bu ishni nafaqat Zokir, balki uning hamtovoq do'stlari ham aralashgan ekan. Ishlari yurishib ketgani uchun oqsoqolga tinmay pora berib yurgan. Mashina rulini tanish ko'cha tomon burib, shovqinni yaqqol eshitilib turgan hovliga haydadi. Bugun yig'gan hujjat va ma'lumotlarini ehtiyotlab mashinasiga soldi-da, eshikni qulfladi. Qo'lida ko'tarib uy ichiga olib kirsa, hammaga shubhali tuyuladi. Ayniqsa Zaynabga. Nima bo'lganda ham u advokat. Kalavaning xolasini topishi mumkin. Urf-odatiga ko'nishga majbur bo'lganining yagona sababi ham shunda. Mana, kirishi bilan hovlida tizilib turgan qishloq odamlarini ko'rdi. O'ziga tanish bo'lgan ayoli Hafsa boshida kichik ro'moli bilan u yoqdan bu yoqqa narsa tashib yurardi. Xo'sh, mana 2 kelinimiz ham durust ovqat tayyorlashdi degan umiddamiz. Qani olinglarchi, kimning qo'li shirin ekan. Ahror ham mashina kalitini cho'ntagiga solib, devorga suyangancha
tomoshaning davomiga qiziqdi. Zaynabning qo'lidan uy yumushi ayniqsa ovqat qilish kelmasligini yaxshi bilardi. Demak, katta ehtimol bilan marra Hafsada. Mehmonlar birin-ketin yangi kelinlarning ovqatlarini tatib ko'rishni boshlashdi. Yomon tomoni shundaki, Zaynabga kelganda yuzlarini burishtirib yuborishdi. Zokirning onasi ham o'qrayib qarab tatib ko'rdi. Ahror lab chetida jilmayib bu tomoshani kuzatarkan, asabiy barmoqlari titrayotgan Hafsaga ko'zi tushdi. Birdan Dilnoza opa, ya'ni Zokirning onasi zarb bilan yerga yiqildi. Hamma voy-voylab qo'rqib o'rnidan turdi. Ahror oldinga yugurishdan oldin Hafsa engashib o'tirib oldi. Ahror, mehmonlarga ayting, sekin-sekin tarqalishsin, bo'lmasa tekin tomosha bo'ladi. Tez yordam chaqirish kerak emasmi, Hafsa? Qara, og'izdan ko'pib ketyapti. Bo'lmaydi, ulgurmaymiz. Bunday holatda uni qimirlatib bo'lmaydi. Aytganimni qiling, hamma bizga qarab turibdi. Ahror tezda bosh irg'agancha mehmon do'st ohangda birin-ketin hammani uyiga jo'natib yubordi. Ketishidan oldin ayollar yoqasini ushlab oxirgi marta qarab ketishardi. Bu orada Hafsa Dilnoza opaning boshi tagiga yostiq qo'yib yonboshlab oldi. U qayd qilish kerak, yegani yoqmadi shekilli, lekin xavotirga o'rin yo'q, hozir o'ziga keladi. Dilnoza opaning o'ziga kelishini jimgina kuzatib turgan Hafsa kichkina paqirchada suv ham olib keldi. Ahror va Zaynab talvasada davomi nima bo'lishini kuzatishardi. Ishqilib o'ziga keladimi? Hozirgina qayd qildi. Endi kelyapti. Bunday holatda bemorni harakatga keltirish mumkin emas. O'ziga kelganda ham savollar bilan ko'mib tashlamanglar. Nima bo'lganini anglamasligi mumkin. Buncha narsani qayerdan bilasan? Otamizda shunday holat 2-3 marta kuzatilgandi. Men-ku tushunmayman, lekin opam. Zaynab gapini tugatib ulgurmasidan Dilnoza opa sekin-sekin o'ziga kelishni boshladi. Hafsa sekin qo'ldan silab e'tiborni tortishga harakat qildi. Yaxshimisiz? Boshingiz og'riyaptimi? Yuzingiz va og'zingizni chayib oling, mana. Dilnoza opa Hafsaning gaplariga karaxt holatda bosh irg'ab, betini yuvishga ruxsat berdi. Haliyam nima bo'lganini tushunmay o'ziga kela olmay qolgandi. Hafsa toza havodan nafas olishiga undab, biroz muddat kutdi-da, keyin dam olish uchun ichkariga olib ketdi.